Hozirgi kunda insonlarda global muammolarga aylangan soch to'kilishi. Sizlarga shuni tavsiya qilaman, qizlar. Ya'ni soch to'kilayotganda qora sedana yog'i, bilasizlar, ming dardga davo bo'lgani uchun bizada mana bunaqa qora sedana yog'li shampunlarimiz chiqqan. Odamlar специально qora sedanalarni olib, yog'ini olib tayyorlashyapti, shampunga sol. A bu hammasi tayyor shampunga solingan. Ko'pchilik ovatida shampunga solib turib, tayyorlab, keyin boshligini yuvishyapti. Yo'q, mana bu ichida 95% натуральный tayyorlangan. Репейное масло, bilasizlar, aptekalardan репейное масло sotib olib, uni balzamlarga qo'shib turib sochga tana qilib, bu ham mana tayyor qilingan. Va garmdorini olib, aroqqa qo'shib, uni bir hafta qoldirib tayyorlashardi. Yo'q, bu tayyor, mana garmdorili maskamiz sochinglarga qilasizlar, tolalarni qattimlashtirib, to'kilishlarni shundoq to'xtatib beradi. Va zo'r tarafi, qizlar, ozgina boshingizda qizdirish bo'ladi. Bosh qizigandan keyin boshdagi qon aylanishi yaxshilab, sochinglarni to'kilishini to'xtatib beradi. Mana shu набор larimizni soch to'kilishi uchun tavsiya qilamiz. Narxlari hamyonbop, sochinglar to'kilishi bir pasda to'xtaydi.